Bo'g'irsoqli originali bu. Yo'q, deyapsiz mana. Oyog'i chinor, ha? Plastmassa emas. Bejolat, bir Yo'q, g'arish to'g'ri. teragi yo'q ichida. Ha, bu ham sasmi? Bu ham sasli. Xo'p. Sifatiga javob ishlarimiz. Do'stlar, mana shu videodan ko'rib kattagina yumshoq mebelimizni atigi 4 million so'mga xarid qilsanglar bo'ladi. Kamiga vodiy bo'ylab доставка si ham mutlaqo bepul ekan. Assalomu alaykum, Mebel обзор kanalining qadrli obunachilari, hammaga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi video обзор imizni boshlaymiz. Do'stlar, yumshoq mebellarni 2025-yilda eng trendda bo'layotgan modellarni ko'rsatamiz. Hoji ota, hoji onani duosini oladigan paytlari keldi. Usta Azamat akadan birinchi qo'l usta bo'ladi, sexlarigacha ko'rsatamiz. Размер i, materiali, fasonlari, ichiga qanaqa yog'och, machalka ishlatilgan, hammasini ustani o'zidan eshitasizlar. Xudo xohlasa, mehnatimizga bitta layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar, do'stlar, hozirgi размер lar tushmasa, buyurtmaga ham qilib beradi ekan. Qani bo'lmasa, обзор ga ket. Bismillahir rohmanir rohim. Qadrdonlar, обзор imizni boshlayveramiz. Azamat aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamay chiqaryapsizlarmi? Rahmat, Hoji aka, yaxshi keldinglar. Yaxshimisiz? Rahmat. Aka, oldin ham chiqarganmiz-ku mebellaringizni. O'zbekiston bo'ylab hamma viloyatga ketyapti. Ketyapti. Доставка bo'yicha muammosi yo'q. Yo'q. Xudo xohlasa chiqarib beradi. Chiroyli qilib o'rab jo'natib beramiz. Xo'p, demak, vodiy bo'ylab доставка ni bepul qilib beryapsiz. Manaqa salafanlarga ham o'rab berasiz. Uzoq joylar. Vohaga bo'lsa, упаковка qilib beramiz. Unisi alohida pul emas, a? Yo'q. 100 ming qo'shib bering demaysiz. Yo'q. Bo'ldi, Bitta aka. aytiladi. Xudo xohlasa bir chekkadan boshlaylik обзор imizni. Ana shu yangiliklaringizdan boshlab bunaqasiga kelaylik bo'lmasa, aka. Materiali, yog'ochi, prujinalari, hamma yo'g'i haqida to'liq ma'lumot bersak, aka, xudo xohlasa obunachilarimiz yoqib qolsa, o'zlari telefon qilishadi. Aka, buni orqa tomonlari ham mana birinchi ko'rsatib qo'y, do'stlar, o'zidan materiali oldiga ishlatilgandan ekan. Aka, modeli yangilikmi buni? Model yangilik. Xo'p. Oyoqlari chinor. Prujinalari pampers prujina. Yog'ochchi. Yog'och сосна, umuman terak yo'q. Hamma ishimiz сосна. Hammasi сосна, terak ishlatmaymiz. Qo'y. Mana shu sexni ichida qilishadi, do'stlar. 22 плотный мочалка полный. Ha, плотный lari 22. Aha. Xo'p. Bu modelimiz nima deb telefon qilishsan aka endi bunga? Ya bu турецкий modelda, yangi model. Birinchi ko'rsatganingiz desa ham bo'laveradi. Ha. Aka, размер i nechiga tushadi? 3.35 ga 2.35 toza размер. Buni kattaytirib desa ham qilib beraveradi. Ha, chiqaveradi размер qancha desa, заказ qilib. Mana oyog'ini chinor deyapsiz mana. Oyog'i chinor, ha. Plastmassa emas. Bejolat. 200 kiloga ko'taraveradi. Mana plastmassa ekan, ha? Ha, bu plastmassa bu. Do'stlar, bu plastmassa. Mana uni oyog'i chinordan, yog'ochdan deyilyapti. Baquvvat narsa ekan. Uchta pufigi bor ekan, ha, aka? Pufilari uchtadan. Nechi pul qilib berasiz buni? Bularda 500 dollar chiqarib beramiz. Vodiy bo'ylab доставка доставка ichida. Ichida. Сосна li variant. Сосна li variant. Xo'p, xudo xohlasa, do'stlar, mana telefon qilsanglar, narxini eshityapsizlar. Hamma endi o'zini sharoitiga qarab, sharoitidan kelib chiqqan holatda olsa bo'laveradi. Bunisi, aka, xuddi shuni rangi boshqachasi. Ha, rangida farq qilmaydi, pulida boshqasida. Xo'p, mana yonbosh боковой larni ko'ringlar, do'stlar. Buni ham mana shu 500 dollar dedingizmi? Ha, vodiy bo'ylab. Ha, 6 milliondan oshiqroq bo'ladi-da, 500 dollar, ha? Ha, 500 dollarga hisobimiz chiqadi. Bo'ldi. 3 yil garantiyasi bor. Sinib ketsa, material o'zidan o'zi rangi o'zgarib ketsa, boshqa bo'lsa, shunaqa narsalarga 3 yil garantiyangiz bor. Bor inshaalloh. Aka, endi keyingi modellarimizga o'tsak. Buni ham ammo modeli boshqacha ekan, a, Azamat aka? Bo'g'irsoqli originali bu. Yo'q, e. Bizda chiqqan o'zi birinchi. Ha. Lekin скромный narsa ekan. Orqalari ham o'zini materialida. Ha, mana do'stlar. Xo'p. Do'stlar, kamerani yaqin olib kelganda bunaqa choklariga ahamiyat berib qo'ysanglar bo'ladi. Shu chokidan ham ustani ishi tekis yoki sifatsizligini bilsa bo'ladi. Choklari, hamma narsasi joy-joyida chiroyli turibdi. Xudo xohlasa, sizlar shunchaki ko'ringlar, размер ini ko'ringlar. Agar размер i tushmasa, заказ ga ham tayyorlab berishadi. Ha, Azamat aka, bu nechiga nechi? Bu ham 3.35 ga 2.35. Ikkita pufigi bor. Ikkita pufigi bor. 3.5 2.5 joyga tushadi. Biz endi toza размер da aytamiz. 2.35 ga 3.35 deb. Buni oyog'i Plastmassa bu ishlayveradi. Suv singari haligi. Bo'ldi. Ko'taraveradi behijolat. Xo'p. Nechi pulga chiqarib berasiz, aka? Bular oxiri vodiy bo'ylab 4 millionga доставка si ichida qilib beramiz. Bir Yo'q, g'arish to'g'ri. teragi yo'q ichida. Ha, bu ham сосна. Bu ham сосна. 4 million vodiy bo'ylab доставка bepul. Bepul pampers prujina, behijolat. Bu rangi boshqachasi. Yo'q, rangi boshqachasi. Rangda farq qilmaydi. Mana shu rangi ham chiroyli ekan. Ekranda turgan nomerlar, do'stlar, shu Azamat akani telefon nomeri, Telegram, WhatsApplari bor. Shu nomerda so'rasanglar, katalog ham tashlab beradi. Xudo xohlasa, bemalol aloqaga chiqsanglar, chiroyli kelishtirilgan holatda narxlarni qilib beradi, xudo xohlasa. Aka, mana Chesterda hozir ko'rsatamiz. Mana yangilik ekanmi? Yangilik, buni ham hech modasi o'lmaydigan narsa. Ha, yarmi Chester ekan, yarmi tekis ekan. Full Chester. Ha, mana yarim Chester degan model. Oyoqlari yog'och, сосна. Buni ham oyog'i, do'stlar, mana plastmassa ножка emas, yog'ochdan qilingan. И mana bu joylari ham yog'ochga o'xshayapti. Mana ayamay qo'yganmiz расход ni ham, yo'g'onligi, bu nimasi behijolat. Hali ko'z bo'yamachilik yo'q. Yo'q, shu ham tuzuk chiqibdi lekin. Xo'p, Sifatiga javob ishlarimizni. Sifati haqiqatdan bilinyapti. Xudo xohlasa, расход dan hani qisib qo'yish degan narsa bo'lmagan ekan, do'stlar. Aka, bu razmeri и Bu ham shu 3.35 ga 2.35. Standart, ha? Standart. Ikkita katta pufigi bor. Mana burchaklari ham boshqacha chiqar ekan buni. Hali tekis burchak ham qilib bera olasiz. Ha, farqi yo'q, qilib beraveramiz. Do'stlar, bu mana hozir yetmay turgan. Hali tekis xonani burchagigacha yetib borsin desanglar ham, shunaqa burchak ham qilib bera oladi. Xo'p. Demak, oyoqlari chinor buni ham. Yo'q, buniki сосна. Ha, oyog'i сосна da. Сосна dan. Skeletlari ham сосна da. Ha, полный сосна. Umuman terak yo'q. Nechi pul qilib berasiz, aka, buni? Buni 450 dollar qo'ydik oxiri vodiy bo'ylab. Ha. Lekin narigi 500 dollarlikdan 50 dollar arzon ekan. Ha, arzonroq. Ha, lekin mana shu ham yaxshi ekanda mana. Mana nimalari ham katta ekan buni. Tumbalari. Mana yeri ham вообще boshqacha chiqibdi. Do'stlar, ko'rsanglar bo'ladi. Xo'p, buni, aka, endi qarang. Azamat aka. Bulardan tayyari bormi, telefon qilsa necha kunda bitadi? И keyin, yana ikkinchi savol. Aka, menga bir tomonini 5 metr, bir tomonini 3 metr qilib bering mehmonxonamga desa, buyurtmaga rangini, gilamiga, обой iga, pardasiga moslasa buyurtmaga, u necha kunda bo'ladi? Mana bu modellarimiz tayyari bormi? Bular tayyari bo'ladi. Standart konvertdagi ish bular. И заказ gacha kutiladi. Necha kun? Standart. 10 kun ketami? Примерно bir hafta, 10 kun. Bir hafta, 10 kunda buyurtmasi tayyor bo'lib Inshaalloh. Ha. chiqarib yuborasiz. Xo'p, endi vodiy bo'ylab доставка bepul deyapmiz, aka. Boshqa joylarga iloji boricha arzonroq o'zingiz shopir topib berasiz. Topib beramiz. Chiroyli. Isuzu'lardan. Isuzu topib chiqarib beramiz. Bir kunda qo'lida bo'ladi, chiqarib yuborsangiz, a? Ha, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, bir kun, 1,5, 2 kunda qo'lida bo'ladi bemalol. Xo'p. Azamat aka, endi o'sha 2023, 2024, 2025 yilda eng trendda bo'layotgan Chester modelimiz, aka, razmeri nechi и nechi pulga qilib berasiz bo'lishi? Xo'p. Buni ham mana shu 4 million chiqaradi vodiy bo'ylab. 4 million. Доставка si ichida. Xo'p. Endi bunda terak emas, Yo'q, terak yo'q ishimizda. Сосна, Сосна. Orqalari material, o'zini material. Haligi pampers qimmat prujinalardan qo'ygansiz. Ha, полный ulama yo'q, yamag'i yo'q ichida. Do'stlar, mana 22 мочалка плотный si. Telefon qilaveringlar. И keyin orqasini ham oddiy oq, haligi qora materialdan qilib qo'ymagan. Chok yurgizib, o'zini materialdan qilgan. Yani расход tomonlama bemalol tekshirib qabul qilib olsanglar bo'laveradi. Razmeri 3.20 ga 2.20. 3.30 ga 2.30. 3.5 ga 2.5 xonaga tushaveradi. Tushaveradi, ha. Keyin bular xonani to'rtta burchagiga tushaveradi, Ha, aka. tushaveradi aylanib. Xudo Joy xohlasa. tanlamaydi. Mana, do'stlar, bemalol telefon qilib aloqaga chiqib, buyurtma bersanglar bo'laveradi. Aka, pul masalasi bor-u. Uni nima qilamiz? Oldindan qancha bersin, keyin yetib borsa beradimi qolganini yo shopirga topshirganingizdami, qanaqa? Endi kelishamizda. 100 dollar tashlaydi boshlanishida. Ish boshlanadi shu bilan. Boshlanadi. Non-standart bo'lsa 50% beradi. Qolganini qachon beradi? Ishni tushirib beradi-da, qabul qilib. Ha, qo'liga teganda beradi. Ha, bo'ldi, zo'r ekan. Ona nima, divaningizni ham ko'rsatib bering. Ha, bir заказ ga qiluvdik uni. Ha, shunaqa narsalarni ham qilib yuborasiz. Ha, qilaveramiz заказ ga. Nechi pulga qilib berdingiz? Bular 2 million chiqdi. Сосна полный. Buni haligi Просто buni bo'g'irsoqni divan ekan bu. Uyiga kirdi chiqdi joylari bor ekan. Moslab berdik shunaqa qilib. Паровой ga o'xshagan narsasi bor ekan. Shunga плотный tushadigan qilib berdik. Nechi pulga qilib berdingiz, aka? 2 millionga chiqdi oxiri. Yo'q, e? Сосна полный. Hali bo'g'irsoqda divan ekanda. Bu jicha kengroq qilib ham ishlay olamiz, заказ bersa. Xo'p. Joyiga moslab qildik bu. Bu sex ekan. Do'stlar, ustaxonalari mana shu yerda qilishadi, polni ishlab chiqarishadi. Yashabmi? Ana xonani ichlarini ham ko'rsatuvdim o'tgan safar. Skeletingiz yo'qmi bir bittamta? Skeletlar endi tutgan ketyapti. Ya mana buni ko'rsata olamiz. Ha, bo'laveradi bu. Tushirib Xo'p. berasiz. Do'stlar, ichi qanaqa bo'ladi deganlarga mana. Сосна yo'q. Asosiy yuk tushadigan joylari 3 qavatdan mana. Ha, mo 3 Mana qavat qo'yadi. 0.8 MDF, 0.5 emas. 2, mana tagidagi bilan 3. Ha, mana yonboshlarimi? Ha. MDFda. Bu dispidan ham ko'ra pishiqroq narsa. Mana. Do'stlar. Hammasini ko'rsatdik a, Azamat aka. Ha, bo'ldi. Bu ustaxonasi. Bo'ldi bo'lmasa, Xudo xohlasa hamma ma'lumotlar aytildi aka. Telefonlarga vaqtida javob berib turasiz. Kataloglar tashlab beraverasiz. Ha, tashlab beramiz. Bo'ldi bo'lmasa aka, sizga ham katta rahmat. Yaxshi Rahmat kunlarda sizlarga. ko'rishaylik. Ajakam. Ma'lumotlar berib turgani uchun. Xo'p. Do'stlar, e'tibor uchun hammaga rahmat. Bemalol ustaga aloqaga chiqa olasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.